Sardorbek. Endi bizda keldi-ketdi qo'ylar ham ko'p bo'ladi. O'shaning hisobiga biz ko'proq mana shu stilda qilib berib turamiz. Ha. Bismillah. Bismillah. Boshladik. Qani? Bismillah. Ana jonivorlar. Ketib mana albinimiz bor. Ha. Bitta qo'yga 15 grammda chiqizaman men uni. 150 mingga beradi bu. Bilaman, ha, narxi ham bor ekan. Misol bitta qo'y bir oyda necha pul yeyishi mumkin? Ya'ni o'rtacha hisobda oyga. Masalan, kimdirlar 6 ming, 7 ming baqadi. Qo'chqorda, masalan, makkani ham, buqo'yni ham, hamma narsani sotib olib berishadi. Assalomu alaykum. Barchalaringga xayrli kun bo'lsin deya biz video syomkamizni Namangan viloyati Namangan tuman Tepaqirg'on qishlog'ida boshladik. Bittadan like bosib, chiroyli qilib, qo'llab-quvvatlab turasizlar. Bugungi qo'y baqish sirlari qilib, inshaalloh chiroyli qilib yoritib beramiz akalar. Bittadan like bosib, ma'qul kelgan bo'lsa, fikrlaringni bildirib, chiroyli qilib, kamchilik bo'ladigan bo'lsa, yozib qo'ysalaring, ularni to'g'rilab inshaalloh chiroyli qilib yoritib beramiz akalar. Barchalardan Alloh rozi bo'lsin. Assalomu alaykum. Sardorbek, keling uka. Keldim Oybek aka. Sog'imsiz? Alloh bilan charchamang. Sog'ingiz yaxshimi? Rahmat. Assalomu alaykum. Sardorbek obunachilari. Bugun Xudo xolasa endi qo'y baqish sirlari qilib, chiroyli qilib obzor qilib beramiz. Xudo xolasa. Endi bu juda ko'pchilik qaraq qo'y baqishni biladi. Endi hammaning stili har xil. Endi biz o'zimizni qanday qo'y baqish stilimiz bo'lsa, o'shani obunachilaringizga ko'rsatib beramiz. Sardorbek, Xudo xolasa qo'ldan kelganicha. Inshaalloh yoritib berasiz. Sardorbek, biz bir silos bilan buni mosh to'ponni aralashtirib beramiz. Hozir bir qo'l hammasini bir boshdan ko'rsatib beraman, Xudo xolasa. Bug'doy pishirib beramiz. 2 mahal yemini beramiz, Xudo xolasa. 2 mahal. Endi hozir bir yarim soat erta beryapmiz. Endi siz kelganingizga Xudo xolasa mana qo'ldan kelganicha yoritib beramiz. Bo'ldi, mana bismillah. Bismillah. Boshda yem berishda bismillah deb qo'ysa, Bismillah. Alloh o'z barakasini beradi. Bunga endi kepak aralashtirib olamiz, Sardorbek. Kepak aralashtiriladi. Kepakda mana shu cho'michimizda 3 ta tashlaymiz bundan. 3 cho'mich, ha? Cho'mich, mana silos. Beramizda. Endi buni nimamiz kichkinaroq uchun, Tog'oramiz. tog'oramiz kichkinaroq uchun 3 ta. 3 ta. Bo'ldi. Bu kepakni aralashtirib olganimizdan keyin bismillah. Bu hozir qanchasiga yetadi qo'ydi bu? Hozir mashina 2 tog'ora beraman. 2 tog'ora. Mashina 20 ta qo'y bo'lsa 2 tog'ora beraman. 2 tog'ora. 10 taga yetadi bittasi. Mana uni qo'roni ham ko'rsalaring akalar, mana tepa qo'yilgan nimaga bu tomonga tepaga chiqib ketmaydi yem. Mana bunga buni to'pondan qo'shib bersak, bu silosni namini tortib oladi-da, barakali bo'ladi. Tagini hulqi bo'lmaydi. Ha. Tagi chip-chip bo'lib ketmaydi. Bedamiz bor, bedamiz tugab qolibdi. Endi Xudo xolasa zakasi qo'ydi keladi. Beda aralashtirib berardim. Beda bundan qilib. Hali silos o'zini esa tagini yutib beradi-da. Silos o'zi yem bo'lmaydi-da baribir. Ha. Akkasi ko'p bo'lganligini bu to'pon aralashtirib bersak yaxshi bo'ladi-da. Sardorbek. Endi bizda keldi-ketdi qo'ylar ham ko'p bo'ladi. O'shaning hisobiga biz ko'proq mana shu stilda qilib berib turamiz. Ha. Bozorda qo'ylar bo'ladi. Da, ular. Mana kelar. Mana shu bir tog'ora 10 ta qo'yga yetadi. Endi 20 bo'lsa 2 tog'ora berilar ekan shundan. Shunda 2 tog'ora beramiz. Buni yeb bo'lgandan keyin ulardan ko'rsatamiz. Bug'doy pishirib qo'yganmiz. Bug'doy qaynatib beramiz. 15 minut 20 minut yeb bo'ladi bu yemda. Ha, xudo xohlasa 15 minut 20 minut yeb qoladi. Yeb qoladi. Yelib qoladi. Qaylarini. Ana bismillah. Bismillah. Boshladik. Ana bismillah. Ana jonivorlar. Apollo yaptı. Yana bitta tashaladi bundan kelar hozir yana. Yana bir tog'ora. Yana bir tog'ora tayyorlanadi. Ne bo'lsa bug'doyini beramiz, Sardorbek. Bug'doy beriladi bundan keyin, ha?
2 mahal yem dediniz ha, 2 mahal. Xuddi shunday stilda beriladi. 2 mahal shunday. 2 mahal sug'orib qo'yamiz. Ha, 2 mahal sug'oriladi. Yarim qop, bir qop ketadimi hozir? Mana shular hammasiga bir kunda necha qop ketadi? 2 Silosdan. qop ketyapti. 2 qop. 2 qop. 2 qop ketadi. Tog'orag'a o'sha. Hech ko'rim bir qop. Ha. Yarim qopdan ketarkan-da bitta tog'orag'a. Ha, Bitta tog'orag'a yarim qopdan bo'lsa. Mana kelar. Kimdir silosga kepakni o'zini qilib boqadi. Kimdir mosh to'poni har xil stilda baqishadi ko'pchilik. Ha. Yer yong'oq palakni, somon aralashtirib qo'yadi silosga. Hammani stili har xil. Ha. O'zimiz stili bu. Biz endi mashina pastiyani mana shu stilda berib kelyapmiz. Bilmaganlar uchun mana bilib olish, ilm, bilganlarga yana bir eslatma, yana tajriba almash deydimi? Tajriba almash. Qanaqa xato kamchiliklar bo'lsa, kommentariyga yozib ketasizlar. Ha, chiroyli qilib fikrlarni bildirib qo'yasizlar akalar, obunachilar. 20 kilo silos, 20 ta qo'yga, 20 kilo 20 ta qo'yga. 1 kilodan to'g'ri keladi. Ha. 300 grammdan bug'doyni pishgani to'g'ri keladi. 300 gram. Ha, Bitta qaynatasiz. bitta qo'yga. Ha, bitta qo'yga, ha? Ha. Bitta qo'yga. 300 gram akalar. O'zi bunga somon ham bo'lsa yaxshi bo'ladi-yu, endi somon nima qilib qo'shib bergan yo'q emas. Somon bo'lsa somon, silos, mosh to'poni bo'lsa yana ham barakali bo'ladi-da. Ha. Mana buni mosh to'pon bu. Pastga bo'ldi mana bular. Qo'ylar ishtahasi zo'r. Vali rejimi bormi o'zini? Misol ertalab bir xil beriladi, 5 ta beriladi, buni ham hozir 5 ta beryapsiz, to'g'rimi? Yo, unaqa bo'lmaydimi? 5:30 da tashlayman. 5:30 da. Shuni yarim soatda qo'yga qarab olaman. 20 ta qo'y bo'ladimi, 50 ta qo'y bo'ladimi? Birpasda qarab qo'yiladi. Qo'yni molga qaraganda qo'yni boqish osonroq. Ha. Qo'ylar ham biz bundan to'g'ri Rejimda beriladi. Sardor o'zi yem tashlaydigan payti kelganda qo'ylar baravaradi. Hammasi tod deb. Biladi-da yem beradigan paytini. Ertalab ham xuddi shunday stilda. Tashdi bular ham bizga o'xshadi. Nima qilib roza tutyapti ular. Misol, vali biz saharlikdan keyin beryapsiz, to'g'rimi? Ha, namoz o'qib olib, xotirjam. Namoz o'qigandan keyin berilyapti. Bari keyin iftorlikda. Akalar. Yarim soat oldin beryapmiz hozir. Ha, hozir nega iftorlikka kechib qolishimiz bor. Yarim soat oldin boshladik bugun. Akamiz mehnatini qadrlab, chiroyli qilib like bosib, qo'y po'rish yoki qo'y boqaman degan yangi tanishlarga tashab qolsangiz, mana chiroyli qilib o'rganishadi shunday qilib qo'y boqishda. Mana buni aralashtirib yeb olgandan keyin Sardorbek tagi nam bo'lib ketmaydi-da. Qo'y yaxshi bo'ladi. Silosni o'zi uyutib beradi-da. Silosni o'zini beraversangiz bo'lmaydi. Bo'lmaydi. Aytdilar. Ikkinchisi o'zi pastga bo'ldi, mana tozalab qo'ydi. Mana o'sha qo'yimiz. Drakon. Drakon. Delfin o'g'li. Delfin o'g'li. Katta qo'yimiz. Har xil nazar bor. To'g'risi. Ko'rsatmay qo'raylik. Toza delfin o'g'li. Toza arashan. Zotdor. Bilganlar biladi. Sardorbek, obunachilarimiz nech puldan tushadi, nima qilasiz deb baribir ko'ryap turganda videoni aytishadi-yu. Ha, shunday. Ularni birinchi olib kelganimda tashqi ichki parazitlar ko'rdi, qizamiz, vitamin E ber qilinadi. Ikkita mono albenimiz bor. Ha. Bitta qo'yga 15 grammda chiqizaman men uni. 150 mingga beradi bu. Bilmayman, ha, narxi ham bor ekan. Chetdiki. Chetdiki. Belarusyaniki. Kelganda ichirasiz. 15 kunda har 15 kunda 15 grammdan beraman qo'ylarga. 15 grammdan. 15 kun o'tadi. 10 kun 15 kunda 3 podxod shuni beraveramiz bo'ldi. Xudo xolasa qo'ylar hammasi ishtahasiga ham, ichki qurtlariga ham mana shu eng
Yaxshi Alben. nima ekan mana shu. Kuchli ekan mana shu. Effekt beryapti-da. Effekt beryapti mana shu. Effekti zo'r, ha. Gala mana ko'p tursular, yeb ichishlari zo'r. Gap yo'q. Dedan mehnat qadrlab, like bosib, fikrlarni bildirib qo'yasizlar. Kelganda birinchi beriladi bu albenda. Kelganda bu berilib. lichinasini qilib, albend berilib qo'yiladi. Yana 15 kun o'tgandan keyin yana повтор. Yana bitta 3 marta berib qo'yiladi, bo'ldi Ha. shunda. Sog'lom qo'ygan. Qo'ylar yuraveradi. Sotuvda deyapsiz, ha? Ha, bular sotuvdagilar Sardorbek. Sotuvdagilar. Bir narxini ham aytib o'tamizmi bularda? Ha, Sardorbek bularni qoralarini 5 million 400 mingdan beraman bular qoralarini. Qoralar, ha, 5 million to'g'ri. Bularni 6 million 800 dan beraman sariqlarni. Endi mo'jida 8,5 millionligi bor, 8ligi bor, Mana bu qo'ydi. 6,5ligi bor. Aynan shu qo'ydi qarang mana. Hammasidan farq qilib turibdi. Mana bu qora qo'ylarim ham kichkina qo'y emas. 4 tish, 6 tish. Mana buni 2 tishdan. 4 tish, 6 tish, 2 tish. Hammasi agalar yosh. Unaqa 8 tish, tishlar. Bishkek qo'ylari, Vohaniki, Qozog'istonniki emas bu qo'ylar. Toza Bishkek, Qirg'izning qo'ylari hammasi. Ha. Akalar. Sotiladi. Aloqaga ham chiqasizlar. Telefon nomerni ham qoldiramiz. Telefon nomerlarini ham qoldiramiz, ishqibozlarga sotamiz. Mana bu qo'ylarimiz o'zimizni boqyap turgan, bola olyap turgan qo'ylarimiz. Bola olayotgan qo'ylar bular. Mana shular shayda Toza arashan nima qo'ylar mana toza hammasi. Chiroyli. Tomon endi tomon ko'rsatmay qo'yaylik. Endi har xil nimalar bor, to'g'rimi? Akalar, sotuvdagi qo'ylar. sotuvdagi qo'ylar emas bular. Bular sotuvdagi, Sardorbek bular. Sonlari 15 dona dedimda buni. Ha, 15 dona. Sonlari 15 dona. Bir joyga olganga ham arzonroq bo'ladi. Hammasini bir joyga olsa 6 million 100 dan beraman. Hammasini. Hammasini. Ha. Akalar, shoshilamiz, hammasi 15 dona. Deydi. 6 million 100 dan dastlabkasini qilib beraman. Dastlab- Toshkentgacha. Toshkentgacha bes bularni. Ha. Mana shu qo'yni qarang, hammasidan farq qilib turibdi. Shunda ularni bir masalan Sardorbek bularni 6 million 400 qilib deb kuchib olinsa, mana qoralar 5 million 200 danga aylanib qoladi-da. Endi kimdir masalan sariqda deb kuchib olinadi-yu. To'g'ri. To'g'ri. Misol hozir gela mana. 6 million 100 deyaptilar. Shoshil aloqa chiqasizlar. Telefon qilsa bitta olganga ham 10 ta olganga ham dastlabkasini qilib chiroyli qilib beramiz. Qozona qarang. Ha. Xo'p, endi ba'zi 12 ta viloyatgacha bag'i kelishlarda to'g'rimi? Kelishiladi, vohaga kelishamiz. Kelishiladi. Toshkentgacha yetkazib bersam, bundan yog'i ikkovimiz kelishgan holatda chiqarib beraveramiz. Chiqarib beriladi, to'g'ri. Akalar. Sardorbek bular masalan eqqop silos yesa 40 ming oladigan bo'lsa, 40 mingni 20 ta qo'yga chachib yuboramiz-da. Yesa masalan mashinaga sepadigan bo'lsak 2 kilo kepa bilan ertalab 2 kilo, kechqurun 2 kilo. Ko'p rasxod bo'lmaydi. Bitta bilan chiqarib olsa bo'laveradi. Ha, kilasi 1000 so'mdan olyaptimi nimani? 1000 so'mdan bo'lyapti silos kilasi. 1000 so'mdan. 800 dan ham bor. Ha. Endi men o'zim sotib olyapti turganda silos tugab qoldi. O'zim sotib Donlig'i olyapman. 1000 so'm olyapti mana, ha. Doni bor. Donliq hammasi. Mana, silos donlig'idan. Endi sal doniga o'zi silosni bosayotganda o'zi ko'pchil haliga bir nima sevarar ekan-a? Makkani o'zi, ha? Ha, ko'pchilik shunaqa qiladi. Kimdir endi qo'y boqadiganlar sepib yuborishadi, yumshoq bo'lib qoladi-da. Pashka pishgan bilan baravar bo'lib qoladi. Shishib, yumshoq, silosni namini emib yumshoq bo'lib qoladi. Egalar, mehnat qadrlab, bittadan like chiroyli qilib, bosib, yaqinlarga jo'natib, obuna bo'lmaganlar obunani bosib qo'yamiz. Obuna bo'lgandan keyin qo'ng'iroq tugmasi bor. Qo'ng'iroqchani yoqib qo'ysalaring, bossalaring hammasi degan chiqadi. Hammasini bosib qo'ysalaring, o'sha qo'ng'iroqchani yoqib qo'ysalaring, mana unday videolarimizdan eng birinchilardan bo'lib xabardor bo'lasizlar, akalar. Uni bosib qo'ymasangiz biz video tashlaganimizni bilmay ham qolasiz. Kanal borligi esingizdan chiqib qoladi. Sizga ma'qul qo'ylarni zo'rlardan qo'yishga harakat qilamiz. Inshaalloh. Mana akalar yeb bo'lyapti bular. Akalar bu tomon qo'yimiz mana yeb oldi bu tomondagilar. Tomonda ozina qoldi endi. Mana tugab qoldi pashta.
ishtahasi karnay hammasini. Aytildi, sotiladi deyildi. Aloqaga chiqasizlar akalar. O'xshatib narxlarni kelishtirib beradilar. Sardorbek, mana bu Oybek buni aka. yeb olgandan keyin yana mana shu taqarada bitta to'la to'y beramiz. Mana bitta bu tog'ora. Ha, mana shu Bir tog'ora. tog'ora beramiz mana shularga. Bu tog'ora. Hammasiga tashkil beriladi. Ha, hammasiga hozir bunga yaxshilab kepakni aralashtirib, Boshlanib. bismillah. Bismillah. Yaxshilab bir 5 ta tashlaymiz. 5 ta. Misol bitta qo'y bir oyda necha pul yeyishi mumkin? Ya'ni o'rtacha hisobda Oybek aka. Masalan, kimdirlar 6000, 7000 baqadi. Qo'chqorda-da, masalan, makkani ham, bug'doyni ham, hamma narsani sotib olib berishadi. Kimdirlarga 4000 yeydi. 4000, 5000 gacha yeydi. Seredni 5000. 5000, 6000. Endi hozir mana shuni hisoblasa 5000 ga ham bormaydi hozir yemi. Yem 5000 ga bormaydi. Bitta qo'y. Bitta qo'y. Men mayda 25 ta qo'chqor boqdim o'tgan yili. O'sha o'zim Bishkekka o'tib yurganimda, mana shu yerda 25 ta qo'chqor boqqanman. Boshida 2700 dan yedi. 2 oygacha. 2700, 3000 gacha yedi. Bitta qo'y. Silos, bug'doy pishirib beraman. Serkepak qilib silosni berib, bug'doy pishirib beraman. Undan keyin yemini kuchaytirdim. 5000 ga to'xtadi. 5000 2 oy baxtim. Shunda 4 oymi vaqtimda 4 oy. 4 oy vaqtim. 4 oyda sotdim qo'ylarni. O'shanda 2 oy 5000 dan vaqtim. 2 oy 5000 dan. Ha, oldin 2700, 3000 gacha bordi. Kuchaytirganga, Endi kuchaytirilganda. qo'shib berdim-da, undan keyin silos arzon tushadi-yu. Silos ham o'ta donligida serkepak berardim. Undan keyin shuna bug'doy pishirib berganman. Bug'doyda qaynatmasdan bersa ham bo'laradimi? Yo'q, ko'p bug'doy berib bo'lmaydi, qaynatmaydi. Berolmaydi. Az berish kerak. Bug'doy yegandan keyin qo'y qonida shishadi-yu bu. Qiynaladi hazm bo'lish. Bir mahal beradigan bug'doyingizni pishirsangiz 2 mahalga yetadi, Sardorbek. Bu shishmaydi to'g'rimi bu haliga? Pishganda o'zi to'g'rimi bu? Qaynab mana pishgan, katta bo'lib ketgan. Qarang, Sardorbek. Yumshoq, yaxshi hazm bo'ladi-da bu. Mana bunaqa holatga kelguncha aralashtirib olamiz-da. Bo'shib qoladi-da, ko'p nima bersa. Xomucha bersa, u qonni unda pishib bo'gatda qo'y qiynalib qoladi. Qo'y qiynaladi akalar. Mana shu ma'lumotlarda chiroyli kerakli ma'lumotlar bo'lyapti akalar. Bismillah. Ana jonivorlar. Tinglarchi. Bismillah. Akalar. Yevoqli, masaqli, yotishaveradi. Qarang, yeyishlari ham shuki kellardek o'sha hamma yoqqa dori qilingan. Mana dori qilingan ishtahasi karnay. Ishtaha karnay. Buni yeb olgan ekan bitta sug'oriladi. Ha? Bitta sug'orib qo'yamiz. Sug'orib qo'yiladi. Shu bolani ertalab beramiz, ertalab. Ertalab berdilar. Ertalab namozdan keyin. Namozdan keyin beriladi. Kelamadi. Bugunga shustayinda. Bo'ldi. Ha, bugunga mana shu xuddi shunday endi ko'pchil Sardorbek, masalan, qo'y boqishda juda ko'pchil biladi. Masalan, o'rgatyapti, men ham shuna baqaman deydi. Negativchi bo'lmasa, o'sish bo'lmaydi-yu. To'g'ri. Negativchilardan ham bori yaxshi. Endi biz yoshligimizdan 6-5-sinfdan qo'y boqqanmiz, endi dalalarda bedabaya bordi. Endi hozir ilgari bunaqa baqilmaganda,
ilgari undaq silos berish, unaqa mosh to'poni bo'lmagan. Hozir hamma ko'pchilikda hozir sharoit yo'q, ko'chalarda qo'ydi yetalab baqqani. Hamma uyda mashinada bug'doy makka pishirib beradi. Kimdirlar terit qilib beradi-da, makkani unini sip beradi. Unda ham zo'r ketadi. U ham yaxshi semirtiradi. Endi men mashina hisob-kitob qilaman, bitta qo'y nech puldan tushyapti. Demakda hisob-kitob turib, mashsilda baqaman. Bunga somon ham qo'shib qo'ysa, yana ham arzon tushadi. Barakali bo'ladi-da. Hammasiga somon qo'shib qo'ysa, zo'r bo'ladi. Somon qo'shilsa, bir qop suv, ikki qop ketyaptimi kuniga? Bir qopga tushadi-da, to'g'rimi? Bir qopga tushadi-da, bir qop, bir yarim qopga tushadi. Somon bir piris bo'lsa anchaga yetadi-da, bitta piris. O'tib qo'yilsa, teritib bersa ham bo'laveradi. Terit draverkada chiqarib, 2 mal terit bilan boqsa ham qo'y ketaveradi. Unga makkan uni bor-ku, makkan unidan sep berib turilsa, yaxshilab zo'r ketadi qo'y. Zo'r ketadi, Mana bugunga shu bo'ldi. Akamizning mehnatini qadrlab, like qo'ymay bosib, like tugab qolmaydi akalar. Mana shunday Like bos besplatno. Besplatno, qanday barmoqchani ustiga bosib qo'ysangiz, kanalingizga obuna bo'lib qo'ysa, bundan-da yaxshiroq, bundan-da chiroyli qilib qanaqa yangi video qo'ysangiz, birinchi bo'lib ko'rishadi-da, xabardor bo'lishadi. To'g'ri. Arzon qo'ylardan, chiroyli sifatlardan ham qo'yib boramiz akalar. Barchalaringdan Alloh rozi bo'lsin. Yaqinlarga ham tarqatib qo'yamiz. Yangi ish boshlayman, yangi endi qo'ra nima qilaman demaydi, qo'y olaman, boqaman deganlarga ham tarqatib qo'yamiz. Qo'y olaman deganlarga ham tarqatib qo'yinglar. Mana shu qo'ylarning sotuvdaligi aytib o'tildi. Barchalaringdan Alloh rozi bo'lsin. Barchalaringga Alloh rozi bo'lsin. Oybek akamizdan ham Alloh rozi bo'lsin. Mehnatlariga like bosamiz. Hamma obunachilarimizni qorasida eng kamida bir 50 ta 100 tadan bo'lsin, eng kamida. Amin, amin. Hamma narsa yaxshi niyatga bog'liq, Sardorbek. Yaxshi niyat qilsa, hammasi yaxshi niyatga bog'liq ekan. Innamal a'malu binniyat. Deyiladi-ku. Amallar niyatlarga bog'liq. Innamal a'malu binniyat.